Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Mana Qo'shko'pirda съёмка berdik. Ajoyib etib, чётко qilib. Eng kami 4-4,5 santi qalinlik. Issiq ham o'tirmaydi, sovuq ham o'tirmaydi. O'zini o'zi tushib ham qolmaydi. 20 yil garantiya. Hech qanday tushib qolish, пожаробезопасности kuchli. B1 deb aytiladi bu. B1 degani полностью пожаробезопасности kuchli. Umuman olishish, netish degan narsa umuman yo'q bu narsada. Shunga qarab baho beraverasizlar. Boshliq, nechik bo'ldi, qara? Yoqdimi? Zo'rmi? Ana yozda ham ko'rasiz, xudo xohlasa, qishda ham ko'rasiz. O'sin bir baliqqa chaqirasiz. Bir baliq yeb ketamiz, xudo xohlasa, yana Ana aka. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa ochasizlar. Hamisha чётко qilib, качественный qilib, гарантийный qilib berib ketamiz. Xorazm hammaga rahmat.